ijtimoiy tarmoqqa joylashtirilgan reklama bo'yicha shakli mijoz ortidan yetib borgan tezkor tadbir ishtirokchilari massaj bilan shug'ullanuvchi salonga kirib borishdi. Bir nechta ayollar va erkak bo'lgan salonda voyaga yetmagan bola ham borligi ma'lum bo'ldi. Bundan tashqari massaj bilan shug'ullanuvchi ayollarning biri homilador. Qanaqa massaj turlari mavjud? Shahvoniy xizmat ko'rsatmasligini bildirgan ayolga telefon orqali qilingan suhbat, aynan shu xizmat yuzasidan kelishuv yozuvi eshitildi. Oradan ko'p o'tmasdan o'zini salon egasi deb tanishtirgan ayol bir erkak bilan yetib keldi. Salon egasi tasvirchining faoliyatiga to'sqinlik qilishga tushdi. Biroz xovuridan tushib olgach, salonda faqat ruxsat berilgan faoliyat bilan shug'ullanishini bildirib, o'zini oqlashga o'tdi. İntim xizmatlari yo'q deb imindan man etganman. Body taiski yo'q deb imindan man etganman. Faqat body taiski anaqa kiradim. İntim xizmatlari kiradim. Yana nima bor degan ekanman? Yana nima bu intim xizmatlari kiradi sizning fikringizcha? İntim qisa intim xizmatiga kiradi. Body taiski yo'q, intim yo'q deb boshidan man etganman. Shu raslablarga nima turiga kiradi? Men shu raslablarga demaganmi ularga? Nima o'sha nimaga kiradi shuni aytsangiz, intim kiradimi? Shaxvoniy xizmat ko'rsatishga kiradi. Intimga kirmaydi. Shaxvoniy xizmat ko'rsatish degani o'rischalab intim xizmat degani. Ana ikkita chaqiring menga. Lekin massaj niqobi ostida fohishalik bilan shug'ullanuvchi xodimlari uning so'zini inkor etishiga to'g'ri keldi. Intim deb kimga aytibsizlar? Aytmaganmiz, intim bor deb. Ruchun raslamini bor dedingizmi, yozdingizmi? Bor degan. Bo'ldi. Yetadim. O'zining og'zidan eshitganingiz? Endi men aralashtirmayman. Yetadim o'zining og'zidan eshitganingiz? Yo, bu ham yetmaydimi? Xolasizda qo'yib beraman og'zim. Fohishalik uchun berilgan pullar esa salon rahbarining yonidan chiqdi. Kim pulni oldi? Sizmi yoki ular? Sizdan? Davlat tarafidan berilgan pul 600 ming so'm pul. Xo'p, qaytarib bering. Shuni qaytarib bersangiz kerak, kamerada xuddi shu nomerli pulni qaytarib berasiz. Mana siz ekib turasiz, mana shu aniq o'zining pullarim. Oxir 263. Oxir 263. Qanday siz 263. 751. 614 932 934 007 Sodir etilgan huquqbuzarlik yuzasidan qonuniy chora ko'rish uchun salonda bo'lganlar ichki ishlar bo'limiga olib ketildi.